Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men yana Farruh. Bugungi video roligimiz yana 3D yo'nalishda yana davom etadi. Bugungi rasmimiz shu 3D shaklda rasmni chiqarishga harakat qilamiz. Yana bir narsa do'stlar, bizning kanalimizni muntazam kuzatib borishga harakat qildi va biz yangi video roliklar chiqarishga harakat qilamiz. Bundan keyincha tamomlasam biz boshladik.
do'stlar, 3D shaklimiz ham tayyor bo'ldi. Do'stlar, bu video rolik yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib, kommentariyada izohlar qoldiringlar. Bu video rolikni keng tarqalishda o'z hissalaringiz, biz juda xursand bo'lardik. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Va biz keyingi video rolikda ko'rishguncha to'xtamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.